Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bizga yangi kelgan tillalarni sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Ko'rishingiz mumkin. Farzandlar uchun, ya'ni qizinglar uchun olaman desanglar shunaqa detskiy ziraklarni har xil variantidan kelgan, juda ham ko'p assortiment yana kelaverasizlar. Undan tashqari brasletlar kelgan. Ko'rinishi katta, grammi yengilgina, hamyonbop brasletlar. Bular ham rossiyskiy sifatli tillar hisoblanadi. Har xil ko'rinishda, har xil to'qilishda brasletlarimiz ham bor. 750 Pro bakarat brilliantlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bularning orasida albatta mijozlarni buyurtmalari ham bor. Bemalol kelib buyurtma qilganlar bo'lsa olib ketishingiz mumkin. Shunaqangi chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan brasletlarimiz ham bor. Undan tashqari 750 Pro bilan birga bir chiroyli qilib ishlangan italyanskiy tillamiz. Bunisi karat brilliant, ya'ni 750 Pro komplektlarga qo'yiladigan brilliantdan qo'yilgan. Bunisi esa birga bir lyuks kopiyasi, ya'ni fianit toshdan ishlangani. Bunga nisbatan narxi anchagina arzonroq bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelishingiz mumkin. Har ikkalasini ham tillasi Italiya hisoblanadi. Uzuklar bor. Har xil ko'rinishda sovg'a uchun olaman, uzuk olaman deyotganlar bo'lsa, sovg'a uchun ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan uzuklar bor. Italyanskiy tillar, rossiyskiy tillar, sifatli tillalar. Klon deysizlarmi, zirak deysizlarmi, komplekt deysizlarmi, hamma narsadan bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Xudo xolasa tanlab qo'lingizga yoqqanini chiroyli narxlarda qilib olishingiz mumkin. Bizning do'konimizda xohlasanglar naqdga, xohlasanglar muddatiy to'lovga xarid qilsanglar bo'ladi. Bankliklarni ham albatta har xilidan bor. Hammangizni Gold Starda kutamiz.